Barchaga salom. Bugun sizlar bilan 4-sinf yondosh mavzu 127 burchaklarni taqqoslash degan mavzulardan davom ettirib boshlaymiz. Men sizlarga uyga vazifalarni chiqarib borishda davom etaman. Bugun mana 62-betda 4-sinf 62-betda uyga vazifani ko'rib chiqamiz va 9 va 10-misollarni. Qarang, 9-misolda aytayapti, batafsil tushuntirib o'taman. 9-misolda hisoblang. Eng tez o'sadigan daraxtlardan birining nomini toping. Bu daraxt 1 yilda 2-3 metr o'sadi deyapti. Xo'p, buni qanday topamiz? Buni mana shunday harflar, bosma harflar, bosh harflarda berilgan. Bulardan mana bu raqamlarni hisoblab chiqamiz va hisoblab chiqqanimizdan keyin mana bu raqamlarni hisoblab chiqib, mana bu tagida raqamlardan birontasidan javobi chiqadi. O'shanda A yoki V larni belgilash orqali eng tez o'sadigan daraxtlarning nomini mana shu tuzib olamiz. Men hozir buni daftarga yechib ko'rsataman, sizga tushuntirib boraman. Sizlar agar video yoqayotgan bo'lsa, bitta like va kommentariy bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xo'p, men unda hozir shu joyda mana bu daftarga o'taman. Ya'ni qarang. Birinchi aytayapti, mana 700, ya'ni A ga aytayapti. Misol uchun mana bunda ham A da mana 7000 bilan boshlangan. Xo'p, bunda ham 7000 bilan boshlangan. Endi qarang, men buni sizlarga batafsil tushuntirib beraman. Qarang, birinchi men misolni mana shu joyga yozib oldim, barobargacha. Qarang, bu barobargacha birinchi yozib olganim mana buni. Qarang, buni birinchi amallar bilan tartiblashtiramiz. Bu matematikada birinchi mana bu ko'paytirish bilan bo'lish amali bajariladi. Xohlang buni bunga ko'paytirib oling, xohlang buni bunga bo'lib oling. Birinchi o'zingizga qulay usulda bo'lganligi uchun men sizlarga 45 ni 5 ga bo'lib 635 ga ko'paytirganman. Ya'ni har birining tepasiga birinchi usul, ikkinchi usul, uchinchi usul deb yozib chiqaman mana aka. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana bu 45 ni 5 ga bo'lganman, 9 chiqqan. 635 ni 9 ga ko'paytirganman. Ya'ni mana bu 7000 ni, mana shu ikkalasini bo'lib ko'paytirgan natijasida 5715 chiqqan. 7000 ni 5715 ni ayirayapman. 1285 degan A chiqyapti. Ya'ni bu A'miz qayerda bor desangiz, Y'amiz mana A 1215, 1285 A deb mana tagidan yozib qo'yapman mana. Men bemalol ishlab chiqqanman. Xo'p, endi sizlar ham xuddi shunday qilib ishlab chiqasizlar. Misol uchun hozir sizlarga ko'rinayotganmi, yo'qmi? Xo'p, ikkinchisi ko'ramiz. A ni ko'rib chiqdik, V ni ko'ramiz. Endi har birini alohida ko'rib chiqamiz. Xo'p, 1076. Xo'p, 4017 ko'paytirilgan 14 bo'lingan 7 bo'ladi. Xo'p, endi bu yerda qarang. 14 ni 7 ga bo'lib 2, 4017 ni 2 ga ko'paytiryapman. Ya'ni mana bu 1076 ni qo'shyapman 8034 ga 9110 chiqyapti. 9110 qayerda desangiz, mana. Xo'p, mana bu joyda. Bemalol mana sizlarga ko'rinadigan qilib iloji boricha mana qilib tushuntirib ketaman. Mana aka. Sizlarga mana bajarganlarim mana. Bunda ham nima qilganman? 12030, bu yerdan 18 ni 3 ga bo'lib olyapman. 1230 ga ko'paytiryapman va chiqqan javobni mana 6200 mana bu 620 ga qo'shyapman, 8000 chiqyapti. Endi 8000 qayerda desangiz, mana shu joyda mana 8000 ga I deb belgilayapman. Mana bu joyda I bor. Xo'p, endi L harfiga qarang. L harfida bu yerda o'zi deyarli hammasi ko'paytirish ekan. Mana birinchi usul deb yozib qo'yibman, ikkinchi usul, xo'p, uchinchi usul deb yozib qo'yibman. Xo'p, mana birinchi usul 560 ni 45 ga ko'paytiryapman, 700 ga bo'lyapman. Xo'p, mana 560 ni ko'paytiryapman. Mana bu joyda tushunmay qolishlaring uchun mana shunday ko'paytirib qilib chiqqanman mana aka. Javobni oxirida mana 700 ga bo'lganman, 36 chiqqan. Xo'p, qausdan buyog'i keyin 36, ya'ni 3-uchisi 72 ni bo'lyapman 36 ga 2 degan javob chiqadi. 2 miz qayerda turibdi desak, mana 2 miz bu joyda turibdi. L harfini belgilayapman. Xuddi mana shunday qilib bemalol nima qilib olganman. Misol uchun mana videoni to'xtatib ko'rishlaringiz mumkin. Mana hozir menda video cho'zilib ketyapti. Mana shunday qilib bemalol mana ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi mana aka.
Mana men sizlarga xullas mana bu daraxtlarning hammasini men ishlab chiqqanman. Mana rasmda ham videoni to'xtatib ko'rishlaringiz mumkin bo'ladi. Mana aka. Ko'rishlaringiz mumkin. Mana hammasini qanday qilganman videoni to'xtatib ko'rib olasizlar. Hurmatli talabalar. Xo'p, video yoqqan bo'lsa like bosib qo'yish esdan chiqmasin kanalga. Xo'p, mana xullas daraxtimiz nomi Pavlovniya degan daraxtimiz ekan. Pavlovniya eslab qolingizlar. Mana bu joyda ham men hamma harflarni belgilaganman. Mana bu joyda ham va bu joyda ham belgilab chiqaman. Ya'ni mana bu V harfi bo'ladi. Misol uchun pitichkaga o'xshab qolgan bo'lishi mumkin. Mana hammasida L deb bemalol mana ko'rishlaringiz mumkin mana shu joyda. Keyin mana bu chiqqan javoblarga qarab mana tagidan bemalol yozib mana shunaqa belgilab olasizlar. Misol uchun mana bu yerda ham bor. Misol uchun mana bemalol ko'rib olishlaringiz mumkin. Tagi chizib, keyin bu joyda ishlaganlaringizdan keyin mana shunaqa tagidan Pavlovniya degan so'z hosil bo'ladi. Xo'p, endi qarang, hurmatli o'quvchilar, hurmatli talabalar, hurmatli ustozlar, qarang. Endi 10-siga keladigan bo'lsak, aytayapti, 10-si juda oson. Bir varaq qog'ozga ixtiyoriy deyapti. O'tkir, to'g'ri va o'tmas burchaklar chizing. Burchaklarni harflar bilan belgilang. Burchaklar nomini burchaklar kattaliklarining o'sish tartibida yozing deyapti. Xo'p, endi men buni ham qog'ozga tayyorlab qo'yibman men sizlar uchun. Xo'p, endi qarang, bu joyda nima qilib olamiz? Xo'p, bu joyda nima qilamiz? Qarang. Mana shunaqa tarzda yozsangiz ham bo'ladi. Mana bu misol uchun yoyiq burchak. Mana A B. Mana busi hozir yozib qo'yaman. Mana bunisi 0 bo'ladi hozir. Xo'p, bunisi yoyiq burchak. Xo'p, bunisi esa E F mana 0, ya'ni nuqtamiz, markaziy nuqtamiz. O'tkir burchak. Xo'p, endi bunisi to'g'ri burchak, ya'ni mana bu 45 gradus, mana bu markaziy, mana bu S, mana bu D nuqtamiz bo'lyapti. Endi bunisi o'tmas burchak. O'tmas burchagimiz bo'ladi. Buni ham o'zlaringiz ixtiyoriy harf bilan belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Misol uchun mana buni L, hop buni yozmabmiz, misol uchun K deb belgilab qo'ysangiz bo'ladi. Xuddi mana shu shaklda buni ham ko'rib olishlaringiz mumkin bo'ladi. Hop, buni ham bemalol ko'rib olsalaringiz bo'ladi. Xo'p, endi sizlarga aytayapti, oxirida burchaklar nomini burchaklar kattaliklarining o'sish tartibida yozing deyapti. Xo'p, endi o'sish tartibida qanday qilib yozadigan bo'lsak, misol uchun kattaliklarini bu yerda misol uchun graduslarini va hamma ma'lumotlarni o'zlaringiz qo'ldan kelgancha mana shunday chizib bemalol tasvirlab qo'yasizlar daftaringizlarga. Xo'p, 4-sinf 62-bet uyga vazifa mana shulardan iborat edi. Video yoqqan bo'lsa bitta like va podpiska bosib qo'yish esdan chiqmasin. Xo'p, barchaga omad, kanalga obuna bo'lib, matematikaga qiziqadiganlarga jo'natib qo'yasizlar degan umiddamiz.